Assalomu alaykum, Kamronbek YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Agar bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yishni unutmang. Bugungi video rolikimiz Gulchehra Nosirova haqida. Gulchehra Nosirova 1964-yil 14-yanvarda Toshkent shahrida tug'ilgan. Gulchehra Nosirova taniqli o'zbek teatr va kino aktrisasi bo'lib, 2011-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'lgan. Gulchehra Nosirova ikki qizning onasi bo'lib, aktrisa o'zining shaxsiy hayoti haqida ommaga ko'p ma'lumot bermaydi. Lekin u ikkinchi bor turmush qurmaganligi haqida ma'lumot bor. Gulchehra Nosirova Toshkent teatr va rassomlik oliygohida tahsil olgan. Uning san'atga bo'lgan sevgisi va iste'dodi uni O'zbekistonning eng yaxshi aktrisalaridan biriga aylantirdi. Teatr va kino sahnasida yaratgan obrazlari bilan ko'plab muxlislarni maftun etgan Gulchehra Nosirova ko'plab o'zbek filmlari va teleseriallarida ko'plab muhim obrazlar yaratgan. Jumladan Super kelinchak, Fitna, Sehrli qalpoqcha, Xiyonat, Salom Natasha, Ajab bo'libdi, Payshanbadan payshanbagacha, Janob Xuddoqchi, Super qaynona, Sovchilar, Zamonaviy sovchilar, Xo'rlanganlar, Aldangan ko'ngil, Koreyalik kelin, Zirabcha, Inson qadri, Opa-singillar, Oshiqlar, Xavfli burilish, Maftuna, Sardor, Achchiq hayot, Ayriliq filmlarida rol ijro qilgan. Hozirda esa milliy seriallarda rol ijro qilib kelmoqda. Xususan, Qodirxon va Qizim seriallarida bosh rollardan birini ijro qilib kelmoqda. Gulchehra Nosirova o'zining san'atga bo'lgan sadoqati, iste'dodi va samimiyligi bilan o'zbek tomoshabinlarining qalbidan chuqur joy olgan. Gulchehra Nosirova o'zining qahramonlarini shunchalik tabiiy va samimiy ijro etadiki, har bir tomoshabin uning obrazlariga ishongisi keladi. U o'zbek teatr va kinematografiyasining yuksalishiga katta hissa qo'shgan. U nafaqat aktrisa, balki dublyaj sohasida ham muvaffaqiyatli faoliyat olib boradi. Ayniqsa, turk seriallaridagi ovoz berish mahorati ham uning professionalizmidan dalolat beradi. Gulchehra Nosirova ijro etgan rollar doimo hayotiy va dolzarb bo'lgan. U ko'pincha oila, sevgi va hayotiy qiyinchiliklarni aks ettiruvchi obrazlar orqali tomoshabinlarga chuqur ta'sir ko'rsatadi. Uning shaxsiy hayoti va odob axloqi ko'plab muxlislariga o'rnak bo'ladi. Gulchehra Nosirova soddaligi va mehribonligi bilan tomoshabinlarning hurmatini qozongan. Uning teatr va kino sohasida erishgan yutuqlari ko'plab yosh aktyorlar uchun ilhom manbai bo'lib xizmat qilmoqda. Uning har bir ijrosi san'atga bo'lgan chinakam sevgi va fidoyilikni aks ettiradi. Gulchehra Nosirova faqat bir janrda qolib ketmaydi. Har xil turdagi rollarni sinab ko'radi. Bu esa uning ijodiy qamrovining kengligidan va doimo o'z ustida ishlashidan dalolatdir. Gulchehra Nosirova o'zining san'atga bag'ishlangan hayoti va qadrli rollari bilan o'zbek madaniyati tarixida muhim o'rin egallagan. U nafaqat professional aktrisa, balki ko'plab insonlar uchun ilhom manbai hamdir. Shuning bilan bugungi video rolikimiz tugadi. Videomiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.